161 маршрутканын конечкасы Мады, Жаңы Будалак айылында. Иншалла, иштеп бүттүк. Бул совсем необычный, өзгөчө болдучу. Бу мындагы чоң кухня экен, а биз мына жака учар печканы жасап бүттүк. Мына эмне деп атат? Мына печканын турушуна карагыла, асманда турат го, асманда. Немецкая системада үч обороттук, экүүнүн ортосуна салып берген печкабыз бүттү. Байланыш номерлер 559 62 62 42ге WhatsApp'тан чыгасыңар. Тарчтар, конечно, паровоз. Түтүн сыртка чыкпайт. Жаныштарын карагыла, эй, жаныштарын. Печке совсем сонун чыкты, бирокчу мына пол жок, стяжка боло элек, стяжканын расчеттары чыгып кетти. Арка жагында чоң эле своеобразный духовкасы болот, иншалла. Кайрыла бересиңер. Арка жагы дубал менен тегиз болот. Печканын местосы эми өзү ширингине место экен.